Jajji shirintoylar uchun haqiqiy kino tuhfa. Bu Sariq devni minib kinofilmi. Ha, ayni mana shu asarning birinchi qismi film qilingandan xabaringiz bo'lsa kerak. Axir Sehrli qalpoqcha kino kartinasi bolajonlar uchun haqiqiy sovg'a bo'lgandi. Bugun uning mantiqiy davomi bo'lmish Sariq devni minib kino kartinasi ham suratga olindi. Tabiiyki, siz uchun qadrli bo'lib qolgan Hoshimjonning sarguzashtlari davom etadi. Biz esa uni miriqib kuzatamiz. Xabaringiz bor, bolajonlarning sevimli adibi, O'zbekiston Respublikasi xalq yozuvchisi Xudayberdi To'xtaboyev asari asosida suratga olingan Sehrli qalpoqcha filmi tez orada tomoshabinlar qalbidan joy oldi. Bundan ilhomlangan ijodkorlar endi kartinaning davomini ham suratga olishdi. Filmning nomi Sariq devni minib. Xullas, hozirda kartinaning suratga olish ishlari nihoyasiga yetdi. Hoshimjonning yangi sarguzashtlari esa boshlandi. Ushbu filmda biz bilgan o'yinqaroq, dangasa, kezi kelganda biroz yolg'onchi Hoshimjon birmuncha ulg'aygan. Shu bilan birga uning fe'l atvorida ham ijobiy o'zgarishlar kuzatiladi. Avvaliga faqat o'zining manfaatini o'ylagan qahramon endilikda do'stlariga ham yordam bera boshladi. Filmning mazkur qismida do'stlik mavzusi yuqori cho'qqiga chiqadi. Qahramonlar o'z sarguzashtlari davomida buni chuqur his etadilar. Bunda Hoshimjonni o'sha birinchi qismida maktabda bo'lgan voqealar edi-ku. Maktabdan qaytganidan keyin yozgi ta'til paytiga chiqadi va o'sha yozgi ta'til paytida yuz beradigan voqealari. Hoshimjonni Orif bilan bo'ladigan munosabatlari. Orif o'zini qishlog'ida kutubxona ochmoqchi bo'ladi. Ya'ni bu ham bir o'sha odamlarning orasida bir ma'naviyatni tarqatadigan odam obrazi. Kelajakda balki shunaqa bir katta odam bo'lib ketishi mumkin. Va kutubxona ochishda unga yordam beradi do'stlari. Ya'ni bu yerda Hoshimjon o'zini qalpog'idan foydalangan holda, masalan, birinchi qismda o'zi uchun ishlatgan bo'lsa, faqatgina o'sha o'qituvchi bo'lib ketish uchun, agronom bo'lib ketish. Endi bu qismda qalpoqdan foydalangan holda do'stiga yordam beradi. Ya'ni Hoshimjonda o'sish bor, personaj darajasida o'sish bor. Birinchi qismda agar u biroz xudbin bo'lib turib o'zini o'ylagan bo'lsa, endi u do'stini o'ylayapti. Ya'ni do'sti uchun, do'stini orzusini amalga oshirish uchun harakat qilyapti. Sariq devni minib filmining rejissyori Sarvar Karimov, film operatori Izzatilla Lutfullayev. Kartinadagi aktyorlar jamoasi ham deyarli o'sha. İlk filmda ishtirok etgan ijodkorlar Fatima Rejametova, Tohir Saidov, Bunyod Rahmatullayev, Shohruh Asadullayev, Nuriddin Ubaydullayevlar shular sirasidan. Sehrli qalpoqcha birida Hoshimjonni xarakteri menga qarama-qarshi edi. Chunki aldoqcha sho'x bo'lardi. Ikkinchi filmimda esa Hoshimjonni xarakteri o'zgaradi, yaxshi tarafga o'zgaradi. Men o'ylaymanki, menga o'sha o'zimga oladigan taraflari Sehrli qalpoqcha 2 dan olsa bo'ladi deb o'ylayman. O'zimni tengdoshlarimga ham tavsiya qilaman. Sehrli qalpoqcha 2 dan Hoshimjonning o'zgargani, do'stlarga bo'lgan munosabati, yordamini o'zimni tengdoshlarimga tavsiya etaman. Sehrli qalpoqcha 2 dan olishga. Men Hoshimjonning yaqin o'rtog'i bo'laman. Men qahramonimning ismi Zokir bo'ladi va biz Sehrli qalpoqcha 2 da kutubxona ochmoqchi bo'lamiz. Hammamiz birgalikda yig'ilib pul yig'amiz. Bir qanaqadir bolalarga aqlmi nimadir ko'rsatmoqchi bo'lamiz. Bunisi menimcha Sehrli qalpoqcha birdan qiziqarliroq bo'ladi deb o'ylayman. Men yana uyquchi, to'laroq ovqat yeydigan, ovqat ko'p yeydigan rolni o'ynayman. Kichkina yosh bolalar hammasi qiziqarli qilib ko'rsatilgan. Ularga masalan, ular katta kinolarni ko'radi, ular ko'rib tushunmaydi, masalan, aql o'rgana olmaydi. Agar ular qanaqadir qiziqarli o'zini tengdoshlari ko'rsatib bersa, ular tushunishi mumkin. Chunki ular tushunadi, o'zini tengdoshlari qiziqarli bo'ladi-da. Meni qahramonim Orif professor, yaxshi o'qiydigan, aqlli, hamma o'rtoqlariga yaxshi muomala qiladigan bola. O'z oldindan Orif shu bolalar uchun qishlog'ida kutubxona ochmoqchi bo'ladi. Chunki u o'ziga o'xshab hamma bolalarni aqlli qilmoqchi bo'ladi. Ana birinchi qismida ko'rganingizdek, Hoshimjon o'qimasdan turib ham biror bir kasbni egallamoqchi bo'ladi va egallolmaydi. Va u shu ikkinchi qismida shu xatosini takrorlamaslikka harakat qiladi. Filmdagi yangi obrazlarni taniqli aktyorlar Shafoat Rahmatullayeva hamda Muhammadiso Abdulxayrov talqin etishgan.
ayni kunlarda Sariq devni minib filmining montaj jarayonlariga tayyorgarlik ketmoqda. Ma'lum muddatdan so'ng esa kichik tomoshabinlar uchun munosib sovg'a katta ekran yuzini ko'radi. Har bir insonning qo'lida u qalpoqchasi bo'lsa bo'lmasa ham katta imkoniyatlar bor. O'sha imkoniyatlarni faqatgina o'zimizda uchun emas, balki atrofimizdagi insonlar uchun, ularning hayotini yaxshi tarafga o'zgartirish uchun ham ishlatsak bo'ladi. Mazkur film ijodkorlari yosh bo'lishiga qaramasdan o'zlarining mahoratlarini va iqtidorlarini namoyon eta olishmoqda. Axir bolajonlar uchun film suratga olish biz kattalar uchun film suratga olishdan anchayin mushkul. Zotan murg'akkina qalblarda cheksiz orzu-umidlari bo'lgan bolajonning dunyosi beg'ubor. Bunda eng muhimi ana shu beg'uborlikni saqlab qolish. Shunday emasmi? Ojiza. Odatda ushbu so'z biz ayollarga, ojizalarga nisbat berilganda ishlatiladi. Bugun bir guruh kinoijodkorlar ayni mana shu nom bilan yangi film suratga olishdi. Kino kartinada ikki yoshning muhabbat yo'lida kurashi, qolaversa bu yo'lda qilgan xatolari aks ettiriladi. Filmning Ojiza deb nomlanishiga balki qizning yoshlik qilib ojizlik qilgani yoki bo'lmasa onaning farzandining kutilmagan qaroridan ojiz qolgani asos qilib olingandir. Qayda? Shu kunlarda katta ekranlarda o'z namoyishini boshlagan Ojiza kinokartinasi yoshlar hayotidan olingan. O'z muhabbati uchun kurashgan ikki yosh ota-onasining roziligisiz turmush qurishadi va turmushi davomida baxtiyor ekanliklarini, oila atalmish qo'rg'onni mustahkam qurishganini isbot etmoqchi bo'lishadi. Ammo qancha sinovlarga bardoshi yetgan yoshlar taqdirning kutilmagan bir zarbasi qoshida ojiz qolishadi. Bu mavzuga qo'l urganim sababi hozirgi kunda arzimagan muammolarda buzilib ketayotgan oilalar ko'pligi uchun shu mavzuni tanladim. Bu filmda tomoshabin ayniqsa hozirgi yosh oilalar hayotda shu hamma narsaga sabr toqat bilan, bir-biriga bo'lgan ishonch bilan hamma narsaga, hamma qiyinchiliklardan o'tishi, hamma yaxshi kunlarga yetishi mumkin degan bir ma'noda olingan mavzu. Sizni ham uy joyingizga qarab kelin qilganim yo'q. Boylik ko'zingizni ko'r qilib qo'yibdi. Nima? Go'ringizga olib ketasizmi boylikni? Shu film orqali oila muqaddasligini hamda faqatgina hayot sevgidan iborat emas. Inson yoshlar birinchi o'rinda bir-birini tushunishi, bir-biriga ishonchi bo'lishi kerakligini anglashadi. Ojiza filmining ssenariy muallifi va rejissyori Durdona To'laganova, film operatori Jon Ritsagdiyev. Komilani ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Voy, burni puchuq, tishi so'yloq, ko'zi g'ilay, o'zi qop-qora. Shu qizni yaxshi ko'rib yuribsanmi, bola? Voy, buvi, siz boshqa uyga kirgan bo'lsangiz kerak. Ha? Aldadingiz-a, buvi. Ha, buvi. Aynan shu filmni suratga olish jarayoni juda ham qiziq bo'ldi. Sababdanki yoshlar ko'p bizda. Syomka boshlangandan to film premyeraga chiqquncha mana shu kino ijodkorlar hammasi birga yurdik. Bosh roldagi qahramonimiz juda ham kelajak uchun kurashadigan, arzimagan sabab uchun urushib oilani buzib ketmagan. Maqsadi bu bo'lani qahramonimiz ham kelajakda shu o'zini oilasini ushlab qolib, mustahkam oila ushlab qolib, shu kelajak uchun ko'p kurashadi. Oyim qanili? Oying. Tog'a. Alo. Tog'a. Opam uxlayaptilar. Uyg'oting, tog'a. Komila qani? Mazkur kartinada bosh rollarni yosh debyutant So'g'diyona Azimova hamda Ali Otajonov ijro etgan. Kinodagi shu yigit roli hayotda qiyinchiliklarga tayyor. Ishchan, oilasiga mehribon, sevgisi uchun kurasha olgan rol deya olaman. Meni hayotimda ham bo'lgan shunaqa voqealar. Balkim qanaqadir o'sha epizodlarda 100% bo'lmasa ham bir qanaqadir 80% ijro qilingan. Aytishadi-ku. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham
farishtalar omin deydi. Shu gap rost bo'lsa kerak. Menimcha yoshligingizda juda qattiq orzu qilgansiz shekilli, a? Kinoni ko'rgan odam kinoni ko'rib bo'lgandan keyin shunaqa tushunchaga ega bo'lishi mumkin. Hayotda hamma narsaga tayyor turishlik. Menga qara, o yuzsiz. O'g'limni tinch qo'y. Nima tomosha bu? Bolam, keldingmi? Seni ko'rgani keluvdim. Xotining uyga qo'ymayapti. Qizi mana shu hayot sinovlariga kuchli bo'lsa ham, o'qigan bo'lsa ham, hayot sinovlariga bardoshi yetmadi qizi. Baribir o'sha nima deydi, ojiz bo'lib qoldi shu sinovlarni oldida. Bu filmda qaysi vaziyatda qanaqa yo'l tutish kerakligini o'rgandim. Har doim hamma narsaga tayyor bo'lishni o'rgandim bunda. Opa, Kamoli. Ojiza kinofilmi ayni paytda yurtimiz kinoteatrlarida namoyish etilmoqda. Kinomaniya davom etadi. To'qlikka sho'xlik, oilaviy melodrama, kino qahramon. Albatta ko'ring. O'zbek kino milliy agentligi audio-vizual asarlarni ro'yxatga olganlik davlat guvohnomasi asosida namoyishga tavsiya etilgan yana bir yangi film To'qlikka sho'xlik deb nomlanadi. Yosh rejissyor Dilshod Ahmedovning ushbu kartinasida bir qator hayotiy masalalar aksini topgan. Ijodkor debyutant bo'lishiga qaramasdan, nafaqat film rejissyori, qolaversa ssenariy muallifi sifatida ham o'z iqtidorini namoyon etdi. Bu rejissyorimizni ilk ishi Dilshod Ahmedov birinchi ishi bo'lishiga qaramasdan juda ham mas'uliyatni his etgan holda professional nuqtai nazardan yondoshib iloji boricha barcha g'oyalarni shu yoritib berishga harakat qildilar. Qiziqarli va dramatik vaziyatlarga boy To'qlikka sho'xlik filmi lavhalari operator Izzatilla Lutfullayev tomonidan tasvirga olindi. Filmda bosh rollarni bir qator mahoratli aktyorlar ijro etishdi. Adiz Rajabov, Shahzoda Matchonova, Muyassar Berdiqulova, Matyoqub Matchonov, Barno Qodirova, Baxtiyor Qosimov, Nargiza Salmonovalar shular sirasidan. Bu filmda ham undan oldingi, uylanishdan oldingi o'sha davr ozgina ko'rsatiladi va eng asosiysi o'sha uylanishdan keyingi o'sha bo'yinga olov hujum tushgandan keyingi davr namoyish etiladi. Aynan o'sha davrda bo'ladigan o'zini qiyinchiliklari, ikki yosh bir-biriga o'rganishi va hokazo. Sevgiga erishdim degani, ya'ni o'sha to'yimiz bo'ldi, uylandi yoki turmushga chiqdi degani bu baxtli bo'ldi degani emas albatta. Undan keyingi masalan 5, 6, 10, 20 yil orasida baribir inson o'zini bir-biriga o'rganib, ishonib, suyanib yashaydi. Bu filmda o'sha men o'ynagan qahramon sevib uylanadi va bir necha yil o'tgandan keyin ozgina o'zgarishni boshlaydi. Xotinini onasini o'sha qiziga bergan noto'g'ri maslahati tufayli o'sha bir oila buzilib ketadi. Albatta o'sha bir og'iz shirin so'z, suyanchiq bo'lish bir kerakli paytda o'sha er xotinni bir-biriga bo'lgan mehrini yanada oshiradi. Bu filmda o'sha men qahramonim juda ham ko'p xato ishlar qilib qo'yadi va hayotni o'zi, taqdirni o'zi unga bir ikkinchi imkoniyat beradi. Ya'ni o'sha xatolarini to'g'rilashga va bu o'sha bu narsa o'sha mualliflarning, rejissyorlarning bir topilmasi deb o'ylayman. Aynan uni o'sha baxtini qadriga yetishda bo'ladigan yo'li, o'sha topilma juda ham bir chiroyli o'zini yechimini topgan. Menimcha tomoshabinlarga aynan shu usul yoqsa kerak. Вообще семья это Fikrimcha, oila jamiyatning muhim bo'lagi hisoblanadi. Sog'lom oila sog'lom jamiyatga poydevor bo'lishi mumkin. Har qanday inson o'z oilasini umuminsoniy qadriyatlar asosida barpo etishi kerak.
Yangi filmda ana shu mavzu aks etadi. Bosh qahramonlar tajribasizligi tufayli oilaviy hayotda qator muammolarga duch keladilar. Bir-birlarini tushunish, qo'llab-quvvatlash borasida xatoliklarga yo'l qo'yadilar. Oxir oqibat bu ziddiyat tufayli ularning o'zlari azob chekadilar. Teletomoshabin ana shu qahramonlar hayotidan o'ziga kerakli xulosa olishiga aminman. Zero oila bu muqaddas dargoh. Film avvalida qahramonlarning kuchli muhabbati aks ettiriladi. Bu sevgi sabab har qanday kamchiliklarga ko'z yumiladi. Ammo tuyg'ularga mas'uliyat bilan qarash vaqti kelganda barchasi o'zgarib ketadi. Qahramonim yaxshi inson bo'lsa-da, ota-onasining erkatoyi. U yosh va tajribasizligi sababli oilaviy hayotda xatolarga yo'l qo'yadi. Lekin bu xatolarni to'g'rilash uchun unga imkon beriladi. Bu imkoniyatdan u qanday foydalanishi esa film davomida namoyon bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ukam xursand bo'ladigan bo'ldi. Qara, unga nima olib keldim. Anchadan beri so'rayotuvdi. Qani? Yaxshi, ha? Mana shunaqa ekanda. Tushunmadim. Ertalabdan kechgacha uydagilaringizni xizmatida bo'lsam, erim do'kon boshlig'i, meni telefonim esa hali ham o'sha buzuq. Bir qarasa nemischa bo'lib qoladi, bir qarasa qozoqcha. Bo'zchi belboqqa yolchimaydi deyishgani shu bo'lsa kerak-da. O'z holicha olib beray demisiz, a? Seni telefoning buzuq bo'lsa ham ishlab turibdi-ku. Aziz 1 yildan beri kutadi, Laylo. Ukangiz 2 ta, xotiningiz esa 1 ta. Oilaviy film deya ta'riflanayotgan To'qlikka sho'xlik kartinasi insonlarni hayot ne'matlarini qadrlashga, yaqinlarini e'zozlashga undaydi. Filmda xatolarni tuzatishdan ko'ra, aksincha, imkon qadar ana shu xatoga yo'l qo'ymaslik lozimligi g'oyasi yotadi. Qanaqa tarbiya ko'rgan bu bolalar hayronman. Bittasi ko'chadan kelmaydi, ikkinchisi futbol jinnisi. Ko'p to'p tepib yuradi. Kirchiri esa menga. Kimga tekkanman o'zi, sizgami, ulargami? Laylo. Ular meni jigarlarim. Tushunyapsanmi? Jigarlar bo'lsa sizniki, meniki emas. Film qahramonlari bo'lgan yosh oila hayot sinovlari qarshisida bir zum esankiraydi. O'tkinchi hoyu havaslar esa qarindoshlik rishtalari va o'rtadagi munosabatlarga sovuqchilik soladi. Oqibatda turmushdagi arzimas ikir-chikirlar katta muammolarga aylanadi. Aslida bu yaxshi tomonga yuz burishi ham mumkin edi. Men o'ylaymanki, bu filmning tarbiyaviy ahamiyati juda ham katta bo'ladi. Chunki mana ba'zi bir oilalarni tez buzilib, yoshlarni bir-biridan ajrashib ketishiga ba'zida ota-onalarning o'zi ham sababchi bo'lib qoladi. Bu filmda ham mana qahramon qizimizni, ya'ni meni kelinimning onasi qiziga ozgina noto'g'ri bergan tarbiyasi tufayli buzilib ketish arafasiga borib qoladi. Bu hozirgi yoshlarga juda ham katta o'rnak bo'ladi. Sabr toqat qilib ozgina chidasa, turmushda uchraydigan qiyinchiliklar hammasini yengib, suv ham bir loyqalanib tingandek, bu oila ham keyinchalik mustahkam bo'ladi. Laylo. Tur. Tur deyapman senga. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nega vaqtli turmading? Qara, oyim hovlida kir yuvayaptilar. Kecha bu narsa demaganmiding? Senga gapiryapman, o g'aflat. Tinch qo'ying meni. Shu asnoda boshi berk ko'chaga kirib qolgan qahramonlar taqdirini endi faqat birgina imkon o'zga oqimga yo'naltirishi mumkin. Bu qanday imkonki, jar yoqasidagi taqdirni baxtli hayot bo'stoni tomon yetaklasa. To'qlikka sho'xlik filmi tez kunda katta ekranlarda namoyish etiladi. Har bir insonning o'zi sevgan kino qahramoni bo'ladi va ana shu qahramonining ijodi bilan qiziqadi. Bizda ham ana shunday kino qahramonlar bor. Shubhasizki, bu siz sevgan kino aktyorlardir. Bugun Kinomaniyada
kino qahramonini qarshi oling. Bizni uzoq sog'intirgan, qalblarimizdan joy olgan, qolaversa o'zining jozibasi, latofati bilan maftun eta olgan aktrisa. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ra'no Zokirova bugun sahifamiz mehmoni. Assalomu alaykum Ra'no opa. Bugun studiyamizda sizni ko'rib turganimdan benihoya shodman. Rahmat. Ra'no opa, eshitishimcha 14 yoshingizda kinoga umuman bir kutilmagan tasodif bilan kirib kelgan ekansiz. Bu baxtli tasodif to'g'risi bizga ham juda ham qiziq. Qarang, 14 yil dedingiz, hozir ro'parasi 30 yil bo'lar ekan, mana bahorda mana ilk O'zbekfilmga taklif qilganlarga. Unda 14 yoshli qizaloq edim, xoreografiya bilim yurtida o'qib yurgan paytimda biz rejissyorlarimizdan bittasi Ali Hamrayev xoreografiyaga tashrif buyuradilar va o'sha bitta ismli qizaloqni qidirib yurishgan bo'ladi. Qarasam, menga sinchiklab qarab chiqib, keyin isming nima qizaloq? Yoshing nechida? Qaysi sinfda o'qiysan? Biz shunaqa O'zbekfilmdan tashrif buyurganmiz. Sen agar filmga taklif qilsak, kinoga tushasanmi deganda, dabturusdan kutilmagan insonlar, kutilmagan taklif bermasam deganman. Oradan hech vaqt o'tmadi, yana xoreografiya bilim yurtiga tashrif buyurishdi va meni ilk filmiga taklif qilib, shu san'at olamiga aynan siz gapirganingizdek 14 yoshimda birinchi qadamlarimni boshlaganman. Ra'no opa, Vodiylik kelin kinofilmida iboli, xayoliy bir ruhiyati o'zbekona milliy ruhiyat bilan boy bo'lgan bir qiz rolini ijro etgansiz. Aynan mana shu rolni ijro etishda nimalardan cho'chigansiz? Boshida tabiiy hol kameradan biroz cho'chirdim. Keyin aytargan so'zlarimni xotiramdan to'satdan o'chirilib ketardi. Misol katta so'zlarim bo'lmasdi, lekin menga juda ham katta yordam bergan bizning sevimli san'atkorlarimiz, shu filmda ijro etgan Husan Sharipov, Baxtiyor aka, dadam o'ynaganlar, meni sevimli onajonim, ko'p kinolarimda ijro etgan aktrisamiz Oybarshin Bakirova, bular buyuk san'atkor ustozlar deb men shaxsan o'zim tan olaman. Shularning yordami bilan o'sha mumkin qadar ijro eta olmayotgan, chiqazolmayotgan narsam bilan meni shu qo'llab-quvvatlab yordam berishgan edi. Ali Hamrayev bu ssenariyni ancha yil burun yozib, u qayerdadir chang bosib turgan ekan. Keyin shuni men seni ko'rganimdan keyin mana asal roliga qidirib yurgan qizim mana shu ekan deb umuman bu filmga sinovlar bo'lmagan. Furqat Fayziyev bilan birgalikda u qahramonga ham faqat Furqat bo'lgan. Shu bilan shu filmga kirib kelganmiz, ijro etdik. Hanuzgacha shu xotiramda qolgan, ularni umuman unutib bo'lmaydi. Men shu o'rtada 30 yil o'tgan bo'lsa ham. Armon kinofilmini hamon ko'pchilik muxlislaringiz o'zgacha bir taassurot bilan yodga olishadi. Ushbu filmni qaysi xotiralari sizning xotira kitobingizda muhrlanib qolgan? Bu film men uchun nihoyatda qadrdon. Chunki 86-yillar, demak 28 yil burun shu filmda yana g'urur bilan aytaman, buyuk san'atkorlar shu filmda obrazlar yaratgan. Bu sevimli bo'lgan Obid Yunusov, rahmatli bo'lib ketgan Zaynaba Sadriyeva, meni ustozim Gulbahor Yo'ldosheva, sevimli hurmat qiladigan aktrisamiz Dilorom Ilmberdiyeva, rahmatli bo'lib ketgan Baxtiyor Zokirov. Bularni eslamasdan hech ham ilojisi yo'q. Nihoyatda bilasizmi, o'sha davri hayoti ko'rsatilgan. Insonlarning dardi, insonlarning bir-biriga bo'lgan oqibati, muhabbat shu darajada bu samimiy, shunaqa chiroyli ijro etilgan ediki, shuning uchun men nazarimda bu film shu tomoshabinlarning qalbida o'rin olgan filmlardan biri deb o'ylayman.
Yodgor kinofilmini hamon sevib tomosha qilamiz. Ushbu filmda rahmatli kinoaktyor Alisher Hamroyev bilan rol ijro etgansiz. Bu filmning suratga olish jarayonlarini qanday xotirlaysiz? Hanuzgacha xotiramda, qalbimda va nima desamki, adashmasdan ayta olishim mumkinki, Alisher men uchun, xotiram uchun qoladigan inson bu. Men eng sevimli partnyorlarimdan birinchi o'rinda qoladigan inson bo'lib qoladi ham. Sizni o'g'lingiz bormi? 7 yoshda. Ha. 7 yoshda. Siz birovga xolis xizmat qilishga o'rganganmisiz? Siz o'shasiz. Yo'q. Bu kinoga taklif bo'lgan Hilol Nasimov tarafidan umuman kutilmagan vaziyat bo'lgan. Qo'ng'iroq bo'lgan O'zbekfilmda kelib keting. Ssenariyni olib keting. Keldim, ssenariyni olib ketdim. O'zimga aytdimki, shunaqa zo'r narsa ekan, lekin meni nazarimda yoshim ancha ulug'lar, bu yoshga to'g'ri kelmasam kerakdir, chunki asar bo'yicha 17, deyarli 18 yoshli qiz. Men endi uyalmasdan ayta olishim mumkin, 35 yoshli ona edim. Shunda ssenariyni o'qidimda, menimcha o'tmasam kerakdir dedim. Bir payt Hilol kirib kelyapti, ko'tarinki ruhda, Ra'no, masalan, tabriklayman, shu rolda o'tding dedim. Yo'q, bugun aynan shuni eslayotgandim. O'tmayman, chunki rol baribir xolismi, xolamaysizmi, yosh qizaloq o'tdim, men emas edim. Lekin ana nasib qilgan ekan degani shu ekandir-da. Xalqqa qalbida qolgan, o'rin olgan partnyorim bilan ishlaganimda men xursandman, g'ururlanaman. Sizni kim xafa qildi? Men sendek o'g'lim bo'lishini xohlayman. Bu to'g'ridan men o'zimga oyi so'rab oldim. Siz o'zingizga o'g'il so'rab oling. Masxaraboz kinofilmida ham o'ziga xos bir rolni ijro etgansiz. Qarangki, go'zal bir qahramon qiz qalbidagi muhabbati qaysidir ma'noda javobsiz qoladi. Juda bir ta'sirli joylari bor shu filmning. Qaysi sahnalari sizni hamon yodingizda qolgan? Men uchun eng ta'sirlangan sahna bu o'sha keladi, uyimizga sovchi keldi, tesha kechki payt o'sha makkachi xora yerga to'kib tashagan sahna edi. Indinga to'yim bo'ladi tesha. Taklifnoma olib keldingmi? Mayli tesha, hazil qilaver. Senga hazil yarashadi. Ustimdan ko'rsang ham mayli, xafa bo'lmayman. Chunki sen yaxshi odamsan. Sharof akam o'zi ham bir ajoyib, olijanob inson. Shunaqa tushuntirarlarki, shunaqa ta'sirchan tushuntirarki, uni tushunmasdan ilojisi yo'q edi. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shk bo'ldilar saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizimsan mening azizim. Aynan ta'sirchan joyi shu. Oxiri finalni bir narsa demoqchimidi desam, yo'q, o'zimga ichimda aytdim xolos degan so'zi bor. O'shani har gal ko'rganimda nimagadir juda ta'sirlanib ketaman. Ha. Biron nima demoqchimisan? Seni sehrli so'zlaringni aytdim. Ichimda. Ra'no opa, bugun mana el suygan, ardoqlagan aktrisasiz. Birdan tin olib, o'tmishga nazar tashlasangiz, qanday hislarni tuyasiz? Hozir tomoshabinlarimiz men nazarimda bilishsa kerakdir. Biroz tanaffusda bo'ldim. Biroz men bu 5 yil deganda umuman filmlarda ijro etmadim. Teatrdan ham ketdim. Chunki birin-ketin farzand ko'rdim, bularni oyoqqa turg'izdim. 5 yilda o'zimga juda ham ko'p narsani xulosa qilib oldim. Barcha san'atkorga albatta tanaffus bo'lishi kerak ekan. Chunki o'tmishimni olganimda shu darajada mashina g'ildiragiga o'xshab to'xtamasdan teatr, spektakl, dublyaj, xalq bilan uchrashuv, gastrol deysizmi, nima qilaman deyishgan harakat qilarni go'yo tushunayotgandek bo'lardim. Endi bilsam, ko'p narsani tushunmagan ekanman. Shu 5 yilda hozir juda chiroyli filmlar olindi. Oddiy tomoshabin sifatida bu filmlarni ko'rib keldim, kerakligini olib qoldim. Va o'zim uchun juda ko'p narsaga xulosa qilib, mana endi tanaffusdan keyin yana san'atga qaytdim. Mana hozir bitta narsani boshladik, katta narsa.
nimaligini hozir tomoshabinlarga sotib qo'ymayman, lekin inshaalloh nasib qilsa bahor oyida nasib qilsa chiqadi degan umiddaman. Hozir endi ish jarayoni boshlandi. Ra'no opa, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Oradagi 5 yillik tanaffusdan so'ng siz bilan yuzma-yuz diydorlashib turganimdan benihoya xursandman. Keyingi diydorimizni demak sizning filmlaringizda amalga oshiramiz. Salomat bo'ling. Kinoda suratga tushish aktyorlarning yodida. Demak, siz ham kinoga tushishni unutmang. Biling, dunyoning sehrli kinosidan toki kinoning sehrli dunyosigacha bu kinomaniya. Ertangi diydor sog'inchi bugundan boshlanadi. Ko'rishguncha. Jajji shirintoylar uchun haqiqiy kino tuhfa. Bu Sariq devni minib kinofilmi. Ha, ayni mana shu asarning birinchi qismi film qilingandan xabaringiz bo'lsa kerak. Axir Sehrli qalpoqcha kino kartinasi bolajonlar uchun haqiqiy sovg'a bo'lgandi. Bugun uning mantiqiy davomi bo'lmish Sariq devni minib kino kartinasi ham suratga olindi. Tabiiyki, siz uchun qadrli bo'lib qolgan Hoshimjonning sarguzashtlari davom etadi. Biz esa uni miriqib kuzatamiz. Xabaringiz bor, bolajonlarning sevimli adibi, O'zbekiston Respublikasi xalq yozuvchisi Xudayberdi To'xtaboyev asari asosida suratga olingan Sehrli qalpoqcha filmi tez orada tomoshabinlar qalbidan joy oldi. Bundan ilhomlangan ijodkorlar endi kartinaning davomini ham suratga olishdi. Filmning nomi Sariq devni minib. Xullas, hozirda kartinaning suratga olish ishlari nihoyasiga yetdi. Hoshimjonning yangi sarguzashtlari esa boshlandi. Ushbu filmda biz bilgan o'yinqaroq, dangasa, kezi kelganda biroz yolg'onchi Hoshimjon birmuncha ulg'aygan. Shu bilan birga uning fe'l atvorida ham ijobiy o'zgarishlar kuzatiladi. Avvaliga faqat o'zining manfaatini o'ylagan qahramon endilikda do'stlariga ham yordam bera boshladi. Filmning mazkur qismida do'stlik mavzusi yuqori cho'qqiga chiqadi. Qahramonlar o'z sarguzashtlari davomida buni chuqur his etadilar. Unda Hoshimjonni o'sha birinchi qismida maktabda bo'lgan voqealar edi-ku, maktabdan qaytganidan keyin yozgi ta'til paytiga chiqadi va o'sha yozgi ta'til paytida yuz beradigan voqealari. Hoshimjonni Orif bilan bo'ladigan munosabatlari. Orif o'zini qishlog'ida kutubxona ochmoqchi bo'ladi. Ya'ni bu ham bir o'sha odamlarning orasida bir ma'naviyatni tarqatadigan odam obrazi. Kelajakda balki shunaqa bir katta odam bo'lib ketishi mumkin. Va kutubxona ochishda unga yordam beradi do'stlari. Ya'ni bu yerda Hoshimjon o'zini qalpog'idan foydalangan holda, masalan, birinchi qismda o'zi uchun ishlatgan bo'lsa, faqatgina o'sha o'qituvchi bo'lib ketish uchun, agronom bo'lib ketish. Endi bu qismda qalpoqdan foydalangan holda do'stiga yordam beradi. Ya'ni Hoshimjonda o'sish bor, personaj darajasida o'sish bor. Birinchi qismda agar u biroz xudbin bo'lib turib o'zini o'ylagan bo'lsa, endi u do'stini o'ylayapti. Ya'ni do'sti uchun, do'stini orzusini amalga oshirish uchun harakat qilyapti. Sariq devni minib filmining rejissyori Sarvar Karimov, film operatori Izzatilla Lutfullayev. Kartinadagi aktyorlar jamoasi ham deyarli o'sha. İlk filmda ishtirok etgan ijodkorlar Fatima Rejametova, Tohir Saidov, Bunyod Rahmatullayev, Shohruh Asadullayev, Nuriddin Ubaydullayevlar shular sirasidan. Sehrli qalpoqcha birida Hoshimjonni xarakteri menga qarama-qarshi edi. Chunki aldoqcha sho'x bo'lardi. Ikkinchi filmimda esa Hoshimjonning xarakteri o'zgaradi, yaxshi tarafga o'zgaradi. Men o'ylaymanki, menga o'sha o'zimga oladigan taraflari Sehrli qalpoqcha 2 dan olsa bo'ladi deb o'ylayman. O'zimni tengdoshlarimga ham tavsiya qilaman. Sehrli qalpoqcha 2 dan Hoshimjon o'zgargani, do'stlarga bo'lgan munosabati, yordamini o'zimni tengdoshlarimga tavsiya etaman. Sehrli qalpoqcha 2 dan olishga. Men Hoshimjonning yaqin o'rtog'i bo'laman. Men qahramonimning ismi Zokir bo'ladi
va bizni sehrli qalpoqcha 2 da kutubxona ochmoqchi bo'lamiz. Hammamiz birgalikda yig'ilib pul yig'amiz. Bir qanaqadir bolalarga aqlmi nimadir ko'rsatmoqchi bo'lamiz. Bunisi menimcha sehrli qalpoqcha birdan qiziqarliroq bo'ladi deb o'ylayman. Men yana uyquchi, to'laroq ovqat yeydigan, ovqat ko'p yeydigan rolni o'ynayman. Kichkina yosh bolalar hammasi qiziqarli qilib ko'rsatilgan. Ularga masalan, ular katta kinolarni ko'radi, ular ko'rib tushunmaydi, masalan, aql o'rgana olmaydi. Agar ular qanaqadir qiziqarli o'zini tengdoshlari ko'rsatib bersa, ular tushunishi mumkin. Chunki ular tushunadi, o'zini tengdoshlari qiziqarli bo'ladi-da. Meni qahramonim Orif professor, yaxshi o'qiydigan, aqlli, hamma o'rtoqlariga yaxshi muomala qiladigan bola. O'zi oldindan Orif shu bolalar uchun qishlog'ida kutubxona ochmoqchi bo'ladi. Chunki u o'ziga o'xshab hamma bolalarni aqlli qilmoqchi bo'ladi. Ana birinchi qismida ko'rganingizdek, Hoshimjon o'qimasdan turib ham biror bir kasbni egallamoqchi bo'ladi va egallolmaydi. Va u shu ikkinchi qismida shu xatosini takrorlamaslikka harakat qiladi. Filmdagi yangi obrazlarni taniqli aktyorlar Shafoat Rahmatullayeva hamda Muhammadiso Abdulxayrov talqin etishgan. Ayni kunlarda Sariq devni minib filmining montaj jarayonlariga tayyorgarlik ketmoqda. Ma'lum muddatdan so'ng esa kichik tomoshabinlar uchun munosib sovg'a katta ekran yuzini ko'radi. Har bir insonning qo'lida u qalpoqchasi bo'lsa ham katta imkoniyatlar bor. O'sha imkoniyatlarni faqatgina o'zimiz uchun emas, balki atrofimizdagi insonlar uchun, ularning hayotini yaxshi tarafga o'zgartirish uchun ham ishlatsak bo'ladi. Mazkur film ijodkorlari yosh bo'lishiga qaramasdan o'zlarining mahoratlarini va iqtidorlarini namoyon eta olishmoqda. Axir bolajonlar uchun film suratga olish biz kattalar uchun film suratga olishdan anchayin mushkul. Zotan murg'atgina qalblarda cheksiz orzu-umidlari bo'lgan bolajonning dunyosi beg'ubor. Bunda eng muhimi ana shu beg'uborlikni saqlab qolish. Shunday emasmi? Ojiza. Odatda ushbu so'z biz ayollarga, ojizalarga nisbat berilganda ishlatiladi. Bugun bir guruh kinoijodkorlar ayni mana shu nom bilan yangi film suratga olishdi. Kino kartinada 2 yoshning muhabbat yo'lida kurashi, qolaversa bu yo'lda qilgan xatolari aks ettiriladi. Filmning ojiza deb nomlanishiga balki qizning yoshlik qilib ojizlik qilgani yoki bo'lmasa onaning farzandining kutilmagan qaroridan ojiz qolgani asos qilib olingandir. Qayda? Shu kunlarda katta ekranlarda o'z namoyishini boshlagan Ojiza kinokartinasi yoshlar hayotidan olingan. O'z muhabbati uchun kurashgan 2 yosh ota-onasining roziligisiz turmush qurishadi va turmushi davomida baxtiyor ekanliklarini, oila atalmish qo'rg'onni mustahkam qurishganini isbot etmoqchi bo'lishadi. Ammo qancha sinovlarga bardoshi yetgan yoshlar taqdirning kutilmagan bir zarbasi qoshida ojiz qolishadi. Bu mavzuga qo'l urganim sababi hozirgi kunda arzimagan muammolarda buzilib ketayotgan oilalar ko'pligi uchun shu mavzuni tanladim. Bu filmda tomoshabin ayniqsa hozirgi yosh oilalar hayotda shu hamma narsaga sabr toqat bilan, bir-biriga bo'lgan ishonch bilan hamma narsaga, hamma qiyinchiliklardan o'tishi, hamma yaxshi kunlarga yetishi mumkin degan bir ma'noda olingan mavzu. Sizni ham uy joyingizga qarab kelin qilganim yo'q. Boylik ko'zingizni ko'r qilib qo'yibdi. Nima? Go'ringizga olib ketasizmi boylikni? Shu film orqali oila muqaddasligini hamda faqatgina hayot sevgidan iborat emas, inson yoshlar birinchi o'rinda bir-birini tushunishi, bir-biriga ishonchi bo'lishi kerakligini anglashadi. Ojiza filmining ssenariy muallifi va rejissyori Durdona To'laganova, film operatori Jonrid Sagdiyev. Komilani ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Voy, burni pishiq, tishi so'yloq, ko'zi g'ilay, o'zi qop-qora. Shu qizni yaxshi ko'rib yuribsanmi, bola? Voy, buvi, siz boshqa uyga kirgan bo'lsangiz kerak. Ha? Aldadingiz-a, buvi? Ha, buvi. Aynan shu filmni suratga olish jarayoni juda ham qiziq bo'ldi.
Sababdanki yoshlar ko'p bizda. Syomka boshlangandan to film premyeraga chiqquncha mana shu kino ijodkorlar hammasi birga yurdik. Bosh roldagi qahramonimiz juda ham kelajak uchun kurashadigan, arzimagan sabab uchun urushib oilani buzib ketmagan. Maqsadi bu bo'lani qahramonimiz ham kelajakda shu o'zini oilasini ushlab qolib, mustahkam oila ushlab qolib, shu kelajak uchun ko'p kurashadi. Oyim qanili? Oying. Tog'a. Allo. Tog'a. Opam uxlayaptilar. Mazkur kartinada bosh rollarni yosh debyutant So'g'diyona Azimova hamda Ali Otajonov ijro etgan. Kinodagi shu yigit roli hayotda qiyinchiliklarga tayyor. Ishchan, oilasiga mehribon, sevgisi uchun kurasha olgan rol deya olaman. Mani hayotimda ham bo'lgan shunaqa voqealar. Balkim qanaqadir o'sha epizodlarda 100% bo'lmasa ham bir qanaqadir 80% ijro qilingan. Aytishadi-ku. Yaxshi gapga ham, yomon gapga ham farishtalar omin deydi. Shu gap rost bo'lsa kerak. Menimcha yoshligingizda juda qattiq orzu qilgansiz shekilli-a? Kinoni ko'rgan odam kinoni ko'rib bo'lgandan keyin shunaqa tushunchaga ega bo'lishi mumkin. Hayotda hamma narsaga tayyor turishlik. Menga qara, o yuzsiz. O'g'limni tinch qo'y. Nima tomosha bu? Bolam, keldingmi? Seni ko'rgani keluvdim. Xotining uyga qo'ymayapti. Qizi mana shu hayot sinovlariga kuchli bo'lsa ham, o'qigan bo'lsa ham, hayot sinovlariga bardoshi yetmadi qizi. Baribir o'sha nima deydi, ojiz bo'lib qoldi shu sinovlarni oldida. Bu filmda qaysi vaziyatda qanaqa yo'l tutish kerakligini o'rgandim. Har doim hammasiga tayyor bo'lishni o'rgandim bunda. Opa, Kamoli. Ojiza kinofilmi ayni paytda yurtimiz kinoteatrlarida namoyish etilmoqda. Kinomaniya davom etadi. To'qlikka sho'xlik, oilaviy melodrama, kino qahramon. Albatta ko'ring. O'zbek kino milliy agentligi audio-vizual asarlarni ro'yxatga olganlik davlat guvohnomasi asosida namoyishga tavsiya etilgan yana bir yangi film To'qlikka sho'xlik deb nomlanadi. Yosh rejissyor Dilshod Ahmedovning ushbu kartinasida bir qator hayotiy masalalar aksini topgan. Ijodkor debyutant bo'lishiga qaramasdan, nafaqat film rejissyori, qolaversa ssenariy muallifi sifatida ham o'z iqtidorini namoyon etdi. Bu rejissyorimizni ilk ishi Dilshod Ahmedov birinchi ishi bo'lishiga qaramasdan juda ham mas'uliyatni his etgan holda professional nuqtai nazardan yondoshib iloji boricha barcha g'oyalarni shu yoritib berishga harakat qildilar. Qiziqarli va dramatik vaziyatlarga boy To'qlikka sho'xlik filmi lavhalari operator Izzatilla Lutfullayev tomonidan tasvirga olindi. Filmda bosh rollarni bir qator mahoratli aktyorlar ijro etishdi. Adiz Rajabov, Shahzoda Matchonova, Muyassar Berdiqulova, Matyoqub Matchonov, Barno Qodirova, Baxtiyor Qosimov, Nargiza Salmonovalar shular sirasidan. Bu filmda ham undan oldingi, uylanishdan oldingi o'sha davr ozgina ko'rsatiladi va eng asosiysi o'sha uylanishdan keyingi o'sha bo'yinga olov hujum tushgandan keyingi davr namoyish etiladi. Aynan o'sha davrda bo'ladigan o'zini qiyinchiliklari, ikki yosh bir-biriga o'rganishi va hokazo. Sevgiga erishdim degani, ya'ni o'sha to'yimiz bo'ldi, uylandi yoki turmushga chiqdi degani bu baxtli bo'ldi degani emas albatta. Undan keyingi masalan 5, 6, 10, 20 yil orasida baribir inson o'zini bir-biriga o'rganib, ishonib, suyanib yashaydi. Bu filmda
o'sha men o'ynagan qahramon sevib uylanadi va bir necha yil o'tgandan keyin ozgina o'zgarishni boshlaydi. Xotinini onasini o'sha qiziga bergan noto'g'ri maslahati tufayli o'sha bir oila buzilib ketadi. Albatta o'sha bir og'iz shirin so'z, suyanchiq bo'lish bir kerakli paytda o'sha er xotinni bir-biriga bo'lgan mehrini yanada oshiradi. Bu filmda o'sha meni qahramonim juda ham ko'p xato ishlar qilib qo'yadi va hayotni o'zi, taqdirni o'zi unga bir ikkinchi imkoniyat beradi. Ya'ni o'sha xatolarini to'g'rilashga va bu o'sha bu narsa o'sha mualliflarni, rejissyorlarning bir topilmasi deb o'ylayman. Aynan uni o'sha baxtini qadriga yetishda bo'ladigan yo'li, o'sha topilma juda ham bir chiroyli o'zini yechimini topgan. Menimcha tomoshabinlarga aynan shu usul yoqsa kerak. Вообще семья это Fikrimcha, oila jamiyatning muhim bo'lagi hisoblanadi. Sog'lom oila sog'lom jamiyatga poydevor bo'lishi mumkin. Har qanday inson o'z oilasini umuminsoniy qadriyatlar asosida barpo etishi kerak. Yangi filmda ana shu mavzu aks etadi. Bosh qahramonlar tajribasizligi tufayli oilaviy hayotda qator muammolarga duch keladilar. Bir-birlarini tushunish, qo'llab-quvvatlash borasida xatoliklarga yo'l qo'yadilar. Oxir oqibat bu ziddiyat tufayli ularning o'zlari azob chekadilar. Teletomoshabin ana shu qahramonlar hayotidan o'ziga kerakli xulosa olishiga aminman. Zero oila bu muqaddas dargoh. Film avvalida qahramonlarning kuchli muhabbati aks ettiriladi. Bu sevgi sabab har qanday kamchiliklarga ko'z yumiladi. Ammo tuyg'ularga mas'uliyat bilan qarash vaqti kelganda barchasi o'zgarib ketadi. Qahramonim yaxshi inson bo'lsa-da, ota-onasining erkatoyi. U yosh va tajribasizligi sababli oilaviy hayotda xatolarga yo'l qo'yadi. Lekin bu xatolarni to'g'rilash uchun unga imkon beriladi. Bu imkoniyatdan u qanday foydalanishi esa film davomida namoyon bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ukam xursand bo'ladigan bo'ldi. Qara, unga nima olib keldim. Anchadan beri so'rayotuvdi. Qani? Yaxshi, ha? Mana shunaqa ekanda. Tushunmadim. Ertalabdan kechgacha uydagilaringiz xizmatida bo'lsam, erim do'kon boshlig'i, meni telefonim esa hali ham o'sha buzuq. Bir qarasa nemischa bo'lib qoladi, bir qarasa qo'zoqcha. Bo'zchi belboqqa yolchimaydi deyishgani shu bo'lsa kerak-da. O'z holingizcha olib berdingmi-siz-a? Seni telefoning buzuq bo'lsa ham ishlab turibdi-ku. Aziz 1 yildan beri kutadi, Laylo. Ukangiz ikkita, xotiningiz esa bitta. Oilaviy film deya ta'riflanayotgan to'qlikka sho'xlik kartinasi insonlarni hayot ne'matlarini qadrlashga, yaqinlarini e'zozlashga undaydi. Filmda xatolarni tuzatishdan ko'ra, aksincha, imkon qadar ana shu xatoga yo'l qo'ymaslik lozimligi g'oyasi yotadi. Qanaqa tarbiya ko'rgan bu bola, hayronman. Bittasi ko'chadan kelmaydi, ikkinchisi futbol jinnisi. Ko'p to'k tepib yuradi. Kirchiri esa menga. Kimga tekkanman o'zi, sizgami, ulargami? Laylo. Ular meni jigarlarim. Tushunyapsanmi? Jigarlar bo'lsa sizniki, meniki emas. Film qahramonlari bo'lgan yosh oila hayot sinovlari qarshisida bir zum esankiraydi. O'tkinchi hoyu havaslar esa qarindoshlik rishtalari va o'rtadagi munosabatlarga sovuqchilik soladi. Oqibatda turmushdagi arzimas ikir-chikirlar katta muammolarga aylanadi. Aslida bu yaxshi tomonga yuz burishi ham mumkin edi. Men o'ylaymanki, bu filmning tarbiyaviy ahamiyati juda ham katta bo'ladi. Chunki mana ba'zi bir oilalarni tez buzilib, yoshlarni bir-birini ajrashib ketishiga ba'zida ota-onalarning o'zi ham sababchi bo'lib qoladi. Bu filmda ham mana qahramon qizimizni, ya'ni meni kelinimning onasi qiziga ozgina noto'g'ri bergan tarbiyasi tufayli buzilib ketish arafasiga borib qoladi. Bu hozirgi yoshlarga juda ham katta o'rnak bo'ladi. Sabr toqat qilib ozgina chidasa, turmushda uchraydigan qiyinchiliklar hammasini yengib,
suv ham bir loyqalanib tingandek, oila ham keyinchalik mustahkam bo'ladi. Laylo. Tur. Tur deyapman senga. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nega vaqtli turmading? Qara, oyim hovlida kir yuvyaptilar. Kecha bu narsa demaganmiding? Senga gapiryapman, o g'aflat. Tinch qo'y meni. Shu asnoda boshi berk ko'chaga kirib qolgan qahramonlar taqdirini endi faqat birgina imkon o'zga oqimga yo'naltirishi mumkin. Bu qanday imkonki, jar yoqasidagi taqdirni baxtli hayot bo'stoni tomon yetaklasa. To'qlikka sho'xlik filmi tez kunda katta ekranlarda namoyish etiladi. Har bir insonning o'zi sevgan kino qahramoni bo'ladi va ana shu qahramonining ijodi bilan qiziqadi. Bizda ham ana shunday kino qahramonlar bor. Shubhasizki, bu siz sevgan kino aktyorlardir. Bugun Kinomaniyada kino qahramonini qarshi oling. Bizni uzoq sog'intirgan, qalblarimizdan joy olgan, qolaversa o'zining jozibasi, latofati bilan maftun eta olgan aktrisa, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ra'no Zokirova bugun sahifamiz mehmoni. Assalomu alaykum Ra'no opa. Bugun studiyamizda sizni ko'rib turganimdan benihoya shodman. Rahmat. Ra'no opa, eshitishimcha 14 yoshingizda kinoga umuman bir kutilmagan tasodif bilan kirib kelgan ekansiz. Bu baxtli tasodif to'g'risi bizga ham juda ham qiziq. Qarang, 14 yil dedingiz hozir. Ro'pa-rosa 30 yil bo'lar ekan, mana bahorda meni ilk o'zbek filmga taklif qilganlariga. Unda 14 yoshli qizaloq edim, xoreografiya bilim yurtida o'qib yurgan paytimda biz rejissyorlarimizdan bittasi Ali Hamrayev xoreografiyaga tashrif buyuradilar va o'sha bitta ismli qizaloqni qidirib yurishgan bo'ladi. Qarasam, menga sinchiklab qarab chiqib, keyin isming nima qizaloq? Yoshing nechida? Qaysi sinfda o'qiysan? Biz shunaqa o'zbek filmidan tashrif buyurganmiz. Sen agar filmga taklif qilsak, kinoga tushasanmi deganda, dabdurustdan kutilmagan insonlar, kutilmagan taklif bilmasam deganman. Oradan hech vaqt o'tmadi, yana xoreografiya bilim yurtiga tashrif buyurishdi va meni ilk filmiga taklif qilib, shu san'at olamiga aynan siz gapirganingizda 14 yoshimda birinchi qadamlarim boshlaganman. Ra'no opa, Vodiylik kelin kinofilmida iboli, xayoli bir ruhiyati o'zbekona milliy ruhiyat bilan boy bo'lgan bir qiz rolini ijro etgansiz. Aynan mana shu rolni ijro etishda nimalardan cho'chigansiz? Boshida tabiiy hol kameradan biroz cho'chirdim. Keyin aytargan so'zlarimni xotiramdan to'satdan o'chirilib ketardi. Misol katta so'zlarim bo'lmasdi, lekin menga juda ham katta yordam bergan bizning sevimli san'atkorlarimiz, shu filmda ijro etgan Husan Sharipov, Baxtiyor aka, dadam o'ynaganlar, meni sevimli onajonim, ko'p kinolarimda ijro etgan aktrisamiz Oybarshin Bakirova, bular buyuk san'atkor ustozlar deb men shaxsan o'zim tan olaman. Shularning yordami bilan o'sha mumkin qadar ijro eta olmayotgan, chiqazolmayotgan narsam bilan meni shu qo'llab-quvvatlab yordam berib olishgan edi. Ali Hamrayev bu ssenariyni ancha yil burun yozib, u qayerdadir chang bosib turgan ekan. Lekin shuni men seni ko'rganimdan keyin mana asal roliga qidirib yurgan qizim mana shu ekan deb umuman bu filmga sinovlar bo'lmagan. Furqat Fazliyev bilan birgalikda u qahramonga ham faqat Furqat bo'lgan. Shu bilan shu filmga kirib kelganmiz, ijro etdik. Hanuzgacha shu xotiralar xotiramda qolgan, ularni umuman unutib bo'lmaydi. Men shu o'rtada 30 yil o'tgan bo'lsa ham. Armon kinofilmini
filmini hamon ko'pchilikka muxlislaringiz o'zgacha bir taassurot bilan yodga olishadi. Ushbu filmni qaysi xotiralari sizning xotira kitobingizda muhrlanib qolgan? Bu film men uchun nihoyatda qadrdon. Chunki 86-yillar, demak 28 yil burun shu filmni yana g'urur bilan aytaman, buyuk san'atkorlar shu filmda obrazlar yaratgan. Bu sevimli bo'lgan Obid Yunusov, rahmatli bo'lib ketgan Zaynaba Sadriyeva, meni ustozim Gulbahor Yo'ldosheva, sevimli hurmat qilingan aktrisamiz Dilorom Ilmberdiyeva, rahmatli bo'lib ketgan Baxtiyor Zokirov. Bularni eslamasdan hech ham ilojisi yo'q. Nihoyatda bilasizmi, o'sha davri hayoti ko'rsatilgan. Insonlarning dardi, insonlarning bir-biriga bo'lgan oqibati, muhabbat shu darajada bu samimiy, shunaqa chiroyli ijro etilgan ediki, shuning uchun men nazarimda bu film shu tomoshabinlarning qalbida o'rin olgan filmlardan biri deb o'ylayman. Yodgor kinofilmini hamon sevib tomosha qilamiz. Ushbu filmda rahmatli kinoaktyor Alisher Hamroyev bilan rol ijro etgansiz. Bu filmning suratga olish jarayonlarini qanday xotirlaysiz? Hanuzgacha xotiramda, qalbimda va nima desamki, adashmasdan ayta olishim mumkinki, Alisher men uchun, xotiram uchun qoladigan inson, bu men eng sevimli partnyorlarimdan birinchi o'rinda oladigan inson bo'lib qoladi ham. Sizni o'g'lingiz bormi? 7 yoshda. Ha. 7 yoshda. Siz birovga xolis xizmat qilishga o'rganganmisiz? Siz o'shasiz. Yo'q. Bu kinoga taklif bo'lgan Hilol Nasimov tarafidan umuman kutilmagan vaziyat bo'lgan, qo'ng'iroq bo'lgan o'zbek filmida kelib keting, ssenariyni olib keting. Keldim, ssenariyni olib ketdim. O'zimga aytdimki, shunaqa zo'r narsa ekan, lekin meni nazarimda yoshim ancha ulug'lar, bu yoshga to'g'ri kelmasam kerakdir, chunki asar bo'yicha 17, deyarli 18 yoshli qiz. Men endi uyalmasdan ayta olishim mumkin, 35 yoshli ona edim. Shunda ssenariyni o'qidimda, menimcha o'tmasam kerakdir dedim. Bir payt Hilol kirib kelyapti, ko'tarinki ruhda, Ra'no, masalan, tabriklayman, shu rolda o'tding deb. Yo'q, bugun aynan shuni eslayotgandim. O'tmayman, chunki rol baribir xolismi, xolamaysizmi, yosh qizaloq o'tdim, men emas edim. Lekin ana nasib qilgan ekan degani shu ekandir-da. Xalqqa qalbida qolgan, o'rin olgan partnyorim bilan ishlaganimda men xursandman, g'ururlanaman. Sizni kim xafa qildi? Men sendek o'g'lim bo'lishini xohlayman. Bu tomondan men o'zimga oyi so'rab oldim. Siz o'zingizga o'g'il so'rab oling. Masxaraboz kinofilmida ham o'ziga xos bir rolni ijro etgansiz. Qarangki, go'zal bir qahramon qiz qalbidagi muhabbati qaysidir ma'noda javobsiz qoladi. Juda bir ta'sirli joylari bor shu filmning. Qaysi sahnalari sizni hamon yodingizda qolgan? Men uchun eng ta'sirlangan sahna bu o'sha keladi, uyimizga sovchi keldi, tesha kechki payt o'sha makkachi xora yerga to'kib tashagan sahna edi. Indinga to'yim bo'ladi tesha. Taklifnoma olib keldingmi? Mayli tesha, hazır qilaver. Senga hazır yarashadi. Ustimdan ko'rsang ham mayli, xafa bo'lmayman. Chunki sen yaxshi odamsan. Sharof akani o'zi ham bir ajoyib, olijanob inson. Shunaqa tushuntirarlarki, shunaqa ta'sirchan tushuntirarki, uni tushunmasdan ilojisi yo'q edi. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy, qara ko'shk bo'ldilar saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy, azizimsan mening azizim. Aynan ta'sirchan joyi shu. Oxiri finalni bir narsa demoqchimi desam, yo'q, o'zimga ichimda aytdim xolos degan so'zi bor. O'shani har gal ko'rganimda nimagadir juda ta'sirlanib ketaman.
Biron nima demoqchimisan? Seni sehrli so'zlaringni aytdim. Ichimda. Ra'no opa, bugun mana el suygan, ardoqlagan aktrisasiz. Birdan tin olib, o'tmishga nazar tashlasangiz, qanday hislarni tuyasiz? Hozir tomoshabinlarimiz men nazarimda bilishsa kerakdir. Biroz tanaffusda bo'ldim. Biroz men bu 5 yil deganda umuman filmlardan ijro etmadim. Teatrdan ham ketdim. Chunki birin-ketin farzand ko'rdim, bularni oyoqqa turg'izdim. 5 yilda o'zimga juda ham ko'p narsani xulosa qilib oldim. Barcha san'atkorga albatta tanaffus bo'lishi kerak ekan. Chunki o'tmishimni olganimda shu darajada mashina g'ildiragiga o'xshab to'xtamasdan teatr, spektakl, dublaj, xalq bilan uchrashuv, gastrol deysizmi, nima qilaman deyishga ham harakat qilardim, go'yo tushunayotgandek bo'lardim. Endi bilsam ko'p narsani tushunmagan ekanman. Shu 5 yilda hozir juda chiroyli filmlar olindi. Oddiy tomoshabin sifatida bu filmlarni ko'rib keldim, kerakligini olib qoldim. Va o'zim uchun juda ko'p narsaga xulosa qilib, mana endi tanaffusdan keyin yana san'atga qaytdim. Mana hozir bitta narsani boshladik, katta narsa. Nimaligini hozir tomoshabinlarga sotib qo'ymayman, lekin inshaalloh nasib qilsa bahor oyida nasib qilsa chiqadi degan umiddaman. Hozir endi ish jarayoni boshlandi. Ra'no opa, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Oradagi 5 yillik tanaffusdan so'ng siz bilan yuzma-yuz didorlashib turganimdan benihoya xursandman. Keyingi didorimizni demak sizning filmlaringizda amalga oshirar ekanmiz. Salomat bo'ling. Kinoda suratga tushish aktyorlarning yodida. Demak, siz ham kinoga tushishni unutmang. Biling, dunyoning sehrli kinosidan toki kinoning sehrli dunyosigacha bu kinomaniya. Ertangi didor sog'inchi bugundan boshlanadi. Ko'rishguncha.